Assalomu alaykum, assalomu alaykum, YouTube kanalimiz obunachilari. Mana keyingi eshik romlarimizni Toshkent shahriga, Toshkentga olib keldik. To'rtta eshik olib kelib o'rnatib berdik. Mana ko'rib turganinglardek, bu bitta xonaga bir dona eshigimiz, ikki qanotli, tashqariga ochiladigan. Mana bu yoqda bu xonada ikkita, ichkarida yana bitta eshigimiz bor, o'rnatdik. Bu yoqqa o'tib olasiz, aka. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, sizlar yaxshimisiz? Aka, yaxshi, rahmat. Aka, Toshkentda qaysi shahri bu yer? Qayerda? Toshkent viloyati, Piskent tumani. Toshkent viloyati, Pishkent Navbahor Piskent tumani. ko'chasi, Navbahor ko'chasi, 47-uy. Navbahor ko'chasi ekan. Aka, eshiklar sizga ma'qulmi? Ma'qul, juda yaxshi bo'ldi, juda chiroyli bo'ldi, ma'qul. Mana telefonda gaplashib, o'sha Andijon viloyatidan ekan. Вот, заказ buyurtma bergandik, chiroyli qilib olib kelib, mana вот, qo'yib berishdi. Ma'qul keldi bizga, juda chiroyli. Tavsiya qilasizmi, aka, qolganlarga? Tavsiya qilamiz, agar ma'qul kelganlar bo'lsa, mana shu nomerga telefon qilib gaplashib, вот, заказ buyurtma berishinglar mumkin. Rahmat, aka. Chiroyli bo'ldi mana, juda zo'r. Ha, mana ko'rib turibsizlar, juda ham chiroyli chiqdi. Bularni kvadratini 700 ming so'mdan qilib olib kelib o'rnatib berdik. Ha, yo'l kirasidan tashqari shu kvadratini 700 mingdan qildik. Yo'l kirasini kelishgan holda kelib o'rnatib berdik mana. Kvadratini 700 dan qilgan bo'lsa, to'rtta eshigimiz 7 million bo'ldi. 7 million bo'ldi. 7 million bo'ldi, aka. Mana. Ko'rib turibsizlar, bu yerda ham juda ham chiroyli chiqqan cho'qqon MDFlarimiz. Shu fasonni tanlovdi. Mana ichkarida ham bir dona bor. Mana ko'rib turibsizlar. Bu mana пена, ichkaridan пена lab qo'yganmiz. Пена lab bo'ldik. Bu yog'ochni ko'pchilik nimaga qo'ydinglar deydi. Bu yog'ochni eshikni qisib qo'ymaslik uchun, o'rtada зазор i o'zini holatida qoladi. O'shaning uchun yog'och qo'yib qo'yganmiz. Зазор ni saqlab qoladi. Пена qisib yubormaydi. O'zbekiston bo'ylab доставка larimiz bor. Vodiy bo'ylab olib borib o'rnatish, установка si ichida bemalol murojaat qila olasizlar. Telefon raqamlarimizni pastda yozib qoldiramiz. Yoqqan bo'lsa, bitta layk, подписка bosib, поддержка qilaverasizlar endi. Rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Xato kamchiliklar bo'lsa, oldindan uzr so'rab qolaman. Sog' bo'linglar.